Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz muxlislar. Kayfiyatlar qalay? Har doim kayfiyatingiz zo'r bo'lsin, zo'r bo'lishdan charchamanglar. Aziz do'stlar, Xontaxta ko'rsatuvimizning bugungi soni mehmonlari juda ham ko'pchilikdan iborat. Juda ham xushchaqchaq insonlar. Oralarida ko'p telefon orqali taniqli bo'lgan insonlar ham bor. Hozir davraga do'stimiz, birli institutda o'qiganmiz Mirzo teatrining aktyori Botirxon Imomxo'jayev. Assalomu alaykum Botirjon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum aziz muxlislar, assalomu alaykum Jahongir, Xontaxta ko'rsatuvining muxlislari. Hammalarni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Men umid qilamanki, bugun hammaning kayfiyati zo'r. Botirjon, sizni ko'pchilik mendan so'raydi, shu Nikulinga o'xshaydi, bir xil deydi. Siz atilab o'xshatishga harakat qilasizmi yoki? Yo'q, men o'zi shunaqa tabiatdan o'xshash chehra deydi-yu. Ko'pchilik so'raydi, rostdan o'xshaysiz. Sizni kim men hazillashmayman, men Nikulinning navarasiman deyman. Bitta voqea bo'lganda shu haqda. Moskvaga borganimizda O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov bilan mashhur ijodkor birga gastrolga borganimizda o'sha Tsvetnoy bulvar degan joy bor, shu yerda Nikulinning haykali bor ekanda. Shu haykalni oldi men to'plani kiyib, Nikulinning formalarini kiyib rasmga tushganmanda. Hamma o'sha moskvichlar kelib, men bilan rasmga tushdi. Kimsiz dedim, aytdim, men navaralarman, men Toshkentdan keldim. Ya vnuk Nikulina dedim. Ostiga ham hech kim tanimadi o'sha yerda. Mana shunaqa ishlar bo'lgan. Yo'q. Marhamat Botirxon. Rahmat. Mana shu stul egasi sizsiz. Marhamat. Mana shu bunga bo'lmaydi. Yo'q, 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 mana shu. Rahmat. Rahmat. Yarashganini qarang. Rahmat. Babichkalarni qarang, babana bo'lib turibdi. Endi keldi-da, chiroyli kiyinib, hay-haylarni kiyib. Rahmat. Rahmat. Davom etamiz aziz do'stlar. Hozirgi mehmonimiz vodiydan tashrif buyurganlar, Farg'ona shahridan. Bu insonni o'z to'g'risini aytsam, xonandalarni qatorida ko'rib tanimagan edim. Menga bolalar bir kun aytishdiki, "Mam qara, o'rta, voy vashit, ko'rib ko'zimdan yosh chiqib ketdi-da, kulurib bor-ku." Lekin ijodi ham zo'r. Xonanda ko'rgan bo'lsanglar kerak, telefonda har xil stoykalar turib ashula etadigan bo'lar. Vodiydan xonanda Qahramon To'xtasiyev. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Tuzumisiz? Rahmat, rahmat. Gaplaringiz ham juda bir boshqacha. Vodiycha, vodiycha. Oyey, qarsa kelyapsan. Yo'lda charchab qolmadingizmi? Yo'q, yo'q, charchamadim. Yaxshi keldim, charchamadim. Yaxshi keldingizmi? O'zi gaplaringiz ham juda bir kulgili. Balkim aktyorlik bo'lish sizga ko'proq yarashar. Xo'llaki ashulalaringiz ham juda bor, ichida bor, hammasi ichida ketgan. Hammasi ichida. Yo. Ashulani ichida aktyorlikmi, aktyorlikning ichida ashulami? Aktyorlikning ichida qo'shiq, ashula. Ashula. Aralashma. Aralashma. Ashula deydi, ashula emas, ashula. Ashullu, ashullu. Ha, xush kelibsiz, sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Siz ham bizni ko'rganingizdan xursand sizni bo'ylaymiz. Juda ham xursandman, juda juda ham. Rahmat. Rahmat. Marhamat Botirxonning yoni. Rahmat. Sizni joyingiz. Qarsa kelyapsan? Qiluvlar ham boshqachada. Yo, yo, uni keyin ko'rasan, originalini ko'rasiz. Botirxon. Yaxshi keldingizmi? Davom etamiz aziz do'stlar. Chaqiradigan insonimiz ham asli vodiylik, lekin baribir Toshkentda ijod qiladilar. Do'stimiz, qadrdonimiz, umuman ustoz ko'rgan inson, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov shogirdlari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz. Thank you.
Alisher Fayz. Assalomu alaykum Alisher aka, yaxshimisiz? Kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar a'lo. Assalomu alaykum aziz muxlislar, xush kelibsizlar. Kayfiyatlar zo'r, chunki davran o'zi ham juda ham bir qaynoq kayfiyatni berib turibdi insonga. Xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat. Alisher aka. Davom etamiz aziz do'stlar. Hozirgi insonimiz bu juda ham qadrdonimiz. Ayol kishiligiga qaramasdan bu erkakligiga o'xshagan mart sinimiz, do'stimiz desam ham bo'ladi. Qushoq xonanda Munisa Rizayeva. Munisa Rizayeva, qarsak kelib olsin. Rahmat. Munisaxon, tashrif buyurganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Hech qachon mana shunaqa xushchaqchaqlikdan charchamang. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, aziz mehmonlar, yaqinlarimiz, do'stlarimiz. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Rahmat. Bu ko'rsatuvimiz o'z nomi bilan xontaxta. Shu xontaxta atrofida bir bo'lgan voqealar haqida gaplashamiz. Ma'lumki, siz ham xontaxta atrofida o'tirgansiz. Endi choyxonada o'tirganman, lekin o'tirmayman. Choyxonada o'tirgan mart Munisa Rizayeva. Rahmat. Marhamat. Avvalambor tashrif buyurganingiz uchun katta rahmat. Doimo sog' bo'linglar, omon bo'linglar, ijodingizga ijod qo'shilsin. Xalqimiz sizlarga otangga rahmat, onangga rahmat deyishdan charchashmasin. Endi hozirgi gaplashadigan gapimiz bu xontaxta to'g'risida. Mana xontaxtani ko'rib turibsizlar, ko'pchilik san'atkorlar kelgan mehmonlarimizni tilaklari yozilgan. Bugun xontaxtamiz hurmat taxtachasida. Endi shu xontaxta atrofida bo'lgan bir bog'liq bir holatlar haqida gaplashsak, mana Munisaxon, sizda xontaxta bilan bog'liq bir voqeami? Yo, eslay olasizmi xontaxtada oxirgi marta qachon o'tirganingiz? Undan oldin gapiruvdim sizga, choyxona. Choyxona. Mani yaqin do'stlarim, chunki kichkina paytimdan ko'proq bolalar bilan o'rtoq bo'lganman. Qizlar bilan qanaqadir chiqishmaganman, men bilmayman. Futbol o'ynaganman, kickboksingga qatnashganman. Men bilan hazillashma. Ko'rdingmi Botirxon? Hozir antibda bola dedi, men bilan hazillashma dedi. O'shaning uchun jim o'tiribman-da. Yo'q, bolaga emas edi, bu kameraga qarab bolaga men bilan hazillashmadim-da. Endi bilasizmi, men tasavvur qilaman-da, bojalari jenskiy versiyasi-da bu. Munisa Rizayeva qanaqadir baqir chaqir, ani nimalari, men boshida eshitganimda i deganman-da men. Endi siz meni undan oldin tanigansiz, kichkina bo'lganimda ham. Biz bolnitsada tanishganmiz, yonma-yon palatada yotganmiz. Shu yerda men bundoq qarasam, chiroyli o'tib ketib qolgandi. Unda adashmasam 22 mi, 23 mi, endi bu yoqishim unda maktabni endi bitirib o'tdilar shakilli. Kimda yotdimdek tura olmadim chiroyli o'tgan paytda. Bundoq qarasam yana orqaga o'tdi. Ke qarasam uje menimcha kimdir ko'rgani kelgan, ya'ni ketyapti u qiz deb, kabinetdan ko'tarib mundoq chiqib, mundoq mo'ralaganman-da, qarasam nechinchi palata meniki deyilgan. Bo'ldi, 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 to'xtab turing, endi siz gapiring. Nima bo'lgan? Yo'q, nima bo'lgan? Botirxon unaqa janaqa. Tanishib oldik. Haliga chukulil. Tanishganmiz, o'tirib gaplashib, keyin ijod haqida ketib qolgan. Biz endi u paytda qiziqchilik qilib yurardik. Yaqinda London ketyapman o'qigan edilar. Taronada konsertda chiqaman dedilar. 2002 yil, 2003 yil. Istiqlol san'at saroyida konsertda qatnashaman keyingi haftagami dedilar. Men o'shanda havas qilganman, bu qiz bola chiqyapti bizi. Men biz ham chiqib qolamiz deganman, mana baravar chiqib oldik. Munisa Rizayeva. Rahmat. Alisher aka, siz bilan bir xontaxta haqida gaplashsak, hali ham xontaxtadan foydalanasizmi? Xontaxta yoshlikda o'tadi, keyin katta bo'lganda o'tirmaydi, bir xilda
umuman o'tirishni xohlaydi, imkoniyati bo'lmaydi. Men aytmoqchi bo'lgan, to'lichadan kelgan odamlar qiynaladi. Misol uchun Shukrullo Isroilov Xontaxtaga kelin, siz ham Angiz Tulber qiynalaman dedilar. Siz hozirgacha foydalanasizmi Xontaxtadan? Xontaxtaning o'rni qanchalik? Endi yaqinda foydalanib qolsam kerak, lekin ko'proq men kichkinaligim bilan bog'laydi. Kichkinaligimizda endi poytaxtda tancha deyiladi, vodiyda sandal deyiladi. Endi kichkinaligimda kamroq vaqt bo'lsa ham endi vodiyda bo'lganman. Ana o'shanda tandirda non yopgandan keyin cho'g'i bo'ladi-ku. Shuni cho'g'ini bitta tog'aragami qanaqadir narsaga solib olib kelib, shuni qalin ko'rpasi bo'lardi o'zini. Sandal. Sandal. Ha, xontaqdan tegib. O'zini chuquriga solib qo'ylardi. Ana o'shani issig'ida o'shanda o'tirib. Oyon tiqib. Ah, yo'g'ini gapirmang. Ilitadi-ku. Men endi Tojiboy Shukurov Xontaxta to'g'risida bog'liq narsa dedim. Yoshliklarida Xontaxtani ag'anatib, sinilarini, opalarini o'tkazib, mashina qilib haydagan ekanlar-da, qilib. Shunga o'xshash bir holat bo'lgan. Esladim, bizda ham bo'lgan. Yoz kunlarida uydagilar kattalar ketishgan, aka-ukalar uyda qolardik-da. Shunda Xontaxtani olib, ikkita xonani o'rtasidagi derazaga tiklab qo'yib, bir kishi ushlab turardi, qolganlar sirpanchiq uchardi. O'sha aka-ukalarimiz hozir gaplashib o'tirib qolsak, yoshlikni eslaganda albatta o'sha xontaxtali sirpanchiq. Hozirgi kundagi bolalar maydonchasidagi kachaklarda, ya'ni sariq qizil rangli. Endi ana ustasiga farqi yo'q deydi-yu, bizga qora ham kerak bo'lmaganda, bunday olib qarasangiz. Farqi yo'q. Ishqilib ana qor yog'ganda ana lijani o'rniga o'tirib kanki qilib uchmaganmisizlar? Ha, yo'q. Men bizga yoshligimizda tekshirib ko'rishar edi. Bizga yoshligimizda aka-ukalar salafanga o'tirib uchardik-ku. Bir kuni salafan topa olmaganmizdi. O'shanda bola aytganki, "Ey, xontaxta olib chiqinglar, 5 talamiz uchamiz" degan. Jar bo'lardi. Biz Botir bilan bitta mahallada katta bo'lganmiz, yonma-yon yashab. O'shanda bola xontaxta olib chiqqan jarlikka qo'yib 5 kishi ustiga o'tirganmiz-ku. Shunda uchganimizni eslayib, ko'tarilganmiz havoga bir. Rapid bo'lgan-da bundoq. Den shippet suvga tushib ketib qolganmiz, hammamiz jarga tushib ketganmiz. Qishi kunida sovuq, xul, uyga borguncha yaxlab, oyoq qo'l ishlamaydigan bo'lib mashinada kelganmiz-da. Hop, so'z nubati menga. Ha, sizda Xontaxt, siz endi vodiydan, Farg'onadan to'g'rimi? Kecha, kecha ham Xontaxtdan ustida o'tirib kelganmiz. Xontaxtsiz hayot yo'q. Yo, hayot yo'q. Xontaxta. Choyxonada ham. Choyxonada Xontaxta endi bu figurani. Uyda ham Xontaxta. Figurani bir xil ushlab bergan narsa-da bu. Juda ko'p men o'sha shug'ullanaman Xontaxta bilan. Karate bilan. Mani bitta xonandamiz borlar, bilsangiz, Abdulla Qurbonov. Shularga ham o'xshatyapman dedingiz. Ustozimiz, ha, juda ko'p birlar aka-ukamiz. Bir ko'rsatuvimizga chaqirganimizda Xontaxta atrofida qizuv nimalar bo'lgansan, juda ham ko'p narsalar bo'lgan dedilar. Demak, sizlar choyxonada ham, uyda ham Xontaxtadan ko'p foydalanasizlar, to'g'rimi? Ha, kecha ham o'sha Xontaxta ustida o'tirib, sandal qilib kecha ham. O'sha yo'q. Yo'q, o'sha sandalning foydasi juda ham katta deyshadi, buni hozir kundagi meditsinalarimiz ham tasdiqlagan. Sababi hamma narsa oyoqdan keladi, u immunitetni ko'tarar ekan. Telefonga o'shaganda zaryadnik. Kech kun zakda yurib kelasiz, telefonga o'shlab zaryad olaverasiz-da, yana to'lasiz. Telefonga o'xshab zaryadga tugaganda u zaryadga bo'ladi. Odamlar shunaqada, ha, telefonga o'xshaganda zaryad olmasangiz, o'sha zaklar nimalar chiqib ketadi. Hozir zaryadingiz yaxshimi, sharoit bermaydimi? Hozir o'ta immunitet menda 24 soat ishlab turadi, immunitet. Zaryad. Botirxon, siz menga aytib bergansiz, men bilaman uni. Yo'q, ko'p bo'lgan. Yangi kuyov bo'lgan paytingiz aytib bering. Yangi kuyov, 3 kunlik kuyov. Kirgansizlar mana Xontaxtaga joy qilib qo'yishgan. Ha, kirganmiz. Nima bo'ldi? 5-6 mikrofon yaqinroq gapiring. 5-6 o'rtoqlar bilan borib, shu payt endi chiroq o'chib qolganda, biz endi chiroq yoqib o'chirsa, kuygan ekan lampochka. Lampochkani almashtirayotgan paytda Nozdematlan pastga olganmiz edi. Xontaxta ko'tara olmagan mana. Tushib ketib qolganman. Siz chiqqansiz. Almashtirayotganingizda qanaqa teshilganmi qolganda o'rtasidan? Keyin stol stulga joy qilishgan. Keyin men yoshligimda jonat bo'lmaganmisiz? Dumalar, mo'l, bemalol qop ketganman, o'shandan beri Adajon oyijon. Normalmi? Men aytmoqchi bo'lganim, yoshligimiz edi, haqiqatda mashda o'tirgan hammani, menimcha, bolaligi shu Xontaxta bilan bog'liq bo'lsa kerak. Biz
Okan bilan ikkalamiz uyda qolganimiz edi. Xontaxtani ustidagi noz-ne'matlarni olib tashab, bo'sh xontaxtada bitta dona haligi shaxmat yoki shashkani anaqasi bo'ladi-yu. O'shani chertib futbol o'ynardi. Ey qoyil. Mana yo tarafda akam o'tirardilar, bu yo tarafda. Mana anaqa chertib. Chertib, ha, chertib. Ha, hozirgi futbolistlarimizga o'xshabdi. Ha, xuddi shunday o'ynardi-da. Chertib o'ynardi. Hozir kutilmagan mehmon sahifamiz bor. Aha. Hozir bir mehmonimiz chiqadi. Men sizlarga aytishim mumkin. Shuncha odam kammidi, Jahongir? Yo, mana bekorga emas, bitta stulimiz bo'sh turibdi. Ha, bo'ldi, tushundim. Hayron bo'ldim, bitta joy bo'sh turganiga. Ha. Endi endi stulda odamlar keladi, ketadi, lekin stul hamisha turadi. Endi keldi, ketdi ko'p demoqchisiz-da. Endi bu hozirgi mehmonimiz 3 ta nimasini aytishim mumkin, variantlar. Xo'p. Aktyor, rejissyor yoki sportchi. Uchalovdan bittasi. Endi sizlar topishingiz kerak, u maskada chiqadi. O, biz aktyor deyishimiz kerakmi? Yo'q, endi topishingiz kerak, lekin u tanisizlar. Aktyor, aktyor, rejissyor, aktyor yoki sportchi yoki rejissyor u. Uchalovdan bittasi. Xohlasanglar mana aktyor, rejissyor, sportchi qaysi birini olib tashlaysiz? Yo, hozir shunaqa bo'layaptiki, ba'zida bitta odam uchala ishi ham qilyapti-da. Yaxshi. Balkim aktyor, rejissyor, sportchi. Yo, menimcha sal sportchilar endi aktyorlikka da'vogar bo'lmasa kerak. O'zi bor bitta mushtim urib kelib mali bo'yapti-ku, nima qiladi? A bor bitta shapaloq bersa bo'ldi, bitta mali bo'yib berishyapti. U nima qiladi u, shunday etib? Menimcha rejissyor bo'lsa kerak, mening fikrim. Yo, ot chiqsin, keyin fikringizni aytasiz. Figuraga qarab. A, qomatga qarabmi? Qiliqlariga qarab. Xo'p. Xatti-harakatiga qarab. Marhamat, sahnamizda kutilmagan mehmon. Bu yoqqa qaraymiz, bu yoqqa. Bu aktyormi, qorovulmi? Men topdim. Tonni kiyib olib. Bu adashmasam sportchi. O'zbekiston terma jamoasini darvozaboni Labanov bo'lsa kerak. Ya, ya. Yo, lekin. Ya, qarang. Lekin yurishidan rostdan shu futbolchiga o'xshab. Futbolchilar shunaqa yuradi. Futbolchilar. Yo'q. Oxiri shunaqa yurishadi. Shashlikchidir. Alisher aka balkim. Oshpaz demadingiz-ku? Yo'q, sportchilar ham uyda ham shashlik qiladi. Siz ham qilasizmi shashlik? Men choy qaynatishni ham bilmayman, aka. O'rganishim kerak, shogird tushganman. Aha. Ular gapiradilarmi? Munisa xon, mana siz taom qilishni bilasiz, to'g'rimi? Boshqa paytda uyda qilasiz-ku? Mammo, yo'q. Voy. Men bilasizmi, to'g'risini sam hech qachon aldamayman. Shu bitta yaxshi odatim bor men uchun. Haqiqatan ovqat qilmayman, chunki vaqtim yo'q. Ikkinchidan bilmayman ovqat qilishni. Uchinchidan endi turmushga chiqqanimdan keyin o'rganamanda. Erimdan demaysizmi? Erimdan o'rganaman. To'g'ri bo'tir ekan. Fikringiz, Munisaxon, sizning fikringiz? Men bitta musiqa chalinglar, qani bir o'yina bersinlarmi? Faqat yuzingiz bizga qarasin. Yo, ko'rdinglar, stop. O'ynashni ham bilmaydi bu bola. Sportchimi-gana? Shu polvon tashga tushyapti. O'ynashni ham bilmayapti, ritmga ham tushmayapti. Sportchi. Lekin rejissyorlar ham ritmga tusha olmaydi-ku bu. Buni nomini ham aytish kerakmi? Yo, kimligini taxminan. Sportchi deymiz endi. Menimcha sportchi, menimcha ham. Xo'p, kim Alisher aka sizchi? Sportchi, qaysi sportchi? Ya, endi oyog'ini tashashidan shu futbolistga o'xshatdim-da men. Oyog'ini tashashidan? Ha. Bitta yurib bering. Bu yurish tanishmi sizga? Yurib olasizmi? Endi men futbolchi o'rtoqlarim ko'p bo'lgani uchun Alisher uzoq emasmi? Rejissyorlik ham qilyapti. Munisa Rizayman tanishmi? Aktyorligi bor. E-sportga ham aloqasi bor. Alisher Uzoqov bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Xo'p, Alisher Uzoqov. Endi sizchi qo'llari Alisher Uzoqov kimas?
Ya doğru doğru doğru. Bunun kollarını katlar mı lan? Kinoda rol oynagandan. O lekin aktyor, rejissyor, sportchiga mos kelarkan, chunki sportga ham aloqasi bor-ku. Uzoq. Hop, mana qarang, Munisa Rizayeva bilan ko'rishganmisiz? Tanismi? Bir qattadir ko'rishganmisizlar? Ha, ana. Alisher akamni tanismi? Ha, sizni tanibdi. Mani kim tanimaydi? Siz emas. Alisherni tanibdi. Qarang, Alisher akam bilan ko'rishganmisizlar? Yo, qattadir rasmga tushganmisiz? Qatta. Men bilanmi? Qatta. Futboldami? Futbolistman. Men futbolist edim-ku. Oyog'idan ko'rmayapti. Xo'p, o'rtog'imsizlar. Oyog'idan ko'rdi. Umida xonam aytdi, "Mash tuflini qattadir ko'rganman" deb, kutilmagan mehmonga. Endi to'xtanglar, lekin bu oyog'ida agar futbolchi bo'lganda butsi bo'lardi. Bu lakirovni to'pligi chiqdi. Endi buni echgan butsi naqa kiyinish. Yurmaydi. Men lekin men qaray. Ko'chada yurmaydi-ku, butsilarda. Ko'chada bor futbolchilar lakirovni to'pli kiymaydi. Kiyadi. Botirxon. Yo, mana bojalar ham kostyum shim kiyib o'tiribdi-ku. Endi qarang, Botirxon. Siz ham ko'chada yursangiz, bozorga chiqsangiz, mikrofon ko'tarib yurmaysiz-ku. Qandonman deb, to'g'rimi? Aniq sportchi emas-da bu. Alisher akani, bo'pti Alisher aka sizni oldingizga kelganmi ishlari bilan? Yo'q, o'tib-o'tib choyxonada o'tirganmisizlar? Tennis o'ynaganmisizlar? Nima u, tennismi? Tennischi deb. Rasmga tushganmisizlar? Kim siz kelganmisiz oldilariga? Yo'q, qayerda? Bitta odamning rasmga tushganman, shu odam ham Islom aytganimni qarang. Borganmisiz uylariga? Qatta bilaman, kimning rasmga tushdi. Uylarga borganmisiz? Yo'mi? Kim bilan rasmga tushgansiz? Ha, ashlayotganlaridami? To'yxonadami? Endi to'yxonada nima? Hamma tushadi-ku bizlar bilan to'y. O'rda boshlovchi. Jamoamiz nomidan. Siz Alisher aka, siz tanimadingiz-a? Qahramonjonda javob bor ekan. Yo, shu, men ko'rganim shu futbolga aloqasi bor odam. Aktyor. Bilmadim, o'ynaydimi, o'ynaganmi bilmadim. Aktyor. Aktyor? Xo'p, kim bo'lishi mumkin? Bitta savol, nimaga men shuni tip tashayaptilar? Yo'qsa kerak. Stoyka balki qanaqadir podskazka beryaptilar bizga. Ha, balki shu stoykani tepyaptilar. Demak, bu stoyka mikrofonni ushlaydigan stoyka. Ha. Demak, qo'shiqchi. Demak, qo'shiqchi. San'atkor. Ha. Yo'q. Yo'q, san'atkor emas. Kim dediz? Rejissyor, aktyor yoki sportchi? Sportchi. Stoykani ko'rsatib, mana bunaqa ham nima qildingiz boshqatdan qaytaring. Silayaptilar, kuchuni silagandek. Kuchuk deyapti. Kichkinaligimdan ashulaytaman deyaptilar. Yo'q, mikrofon. Mikrofon. Yo'q. Anaqani deyapti, mikrofonni tuzatib yurganman deyaptan stoyka. Ha, apparatchimi? Apparatchimi? Ha, bu aldi yuradi bu. Aktyor. Aktyor, ha? Kim taxminingiz? Qo'llari. Kim, kim taxminingiz? Aziz Rajabov ko'rganman. Aziz Rajabov? Ani odam ketib qoladi hozir. Bo'ldi, bizni tanimadik, de. Bo'ldi, bizni tanimadik, topmadik. Siz balkim ko'rishmagandirsiz. Siz ko'rishmagandirsiz, lekin kelib uyinglar, konkretni ko'rishgansiz. Kim kim? Kim kim? Siz bilan siz. E, Botir aka. Gap ham o'ynab turasizlar, ikkala uyinglar. To'g'risini aytaymi? Ha. Biz o'ynaydigan gapda san'atkorlar Botir aka ham. Abdulla aka ham. Men borman, yana kim? Bo'ldi. San'atkorlar 3 dona bo'lsa, ikkitasi bu yerda o'tiribdi. Lekin Abdullaga o'xshamaydi. Yo, yo, tortmayapti. Men lekin bu bastiji baland yigit ekan-da. Sal o'zini anaqa qilib turibdi, hali bekitibdi bizadan. Sportchidir balki. Nimadir qilsa bo'lmaydimi, jonimda o'rta? Mana ma'lumotlar yaxshimisiz, savollaringiz yaxshi. Endi bunaqa yaqin odamlarni o'zi aslida ustiga qop kiygizib qo'ysa ham tanish kerak. Rahmat. Eshitdingizmi bu gaplar sizga? Sizlarga ham. To'xtay, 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 to'xtay. To'xtay, to'xtay. Men tanidim. Turdingiz. Har qanday turganlari. Men endi tanigan edim. Endi mush gapir bo'lgandan keyin radnoy ukingizni tanimadingiz. Qoyil. Bilib qo'ying akangizni, ko'rdingizmi? Siz tamomadi o'zingiz. Xurshid uyga borib tur ko'proq. Yo. To'xtang, ashula aytadilar-ku. Ha. Shuncha stoykani tegdilar-da. Keling, marhamat, keling. Yo, lekin men tanidim. Stoykani. Ya, siz tanimadingiz, qo'ying. To'xtang deganda to'xtamadingiz. Keling, keling, Xurshid. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ke jigarim. Keldingizmi, turdingiz.
Ha, yonma-yon turinglar, ko'rinishi ham ko'rdingizmi bir xilligini? Ajratib bo'lmaydi. Jahongir. Keling, marhamat. Mehr ko'zda ko'rsatuv esimga tushib ketdi. Biz sizni topdik. Yonma mashina. Asan to'yib ketuvding, ko'rtalab ko'rishganmiz. Va, ayni sizni aldab ketdi, deb. Mana lakirovni to'pli, ko'rdingmi? Mana ashulachida aytdim-ku, sportchi bo'lganda kiymas edi. Lekin men sal yaqinroq ekman. Kichkinaligida o'zi futbol maktabiga qatnagan. Yo'q-a? Yo, lekin qisman topdilar. Chunki shu futbol litseyini bitirganman o'zim. Shunga yaqinlashdilar, futbolist bo'lsa kerak dedilar. Qo'shiq eshitsak, Alisher aka. Maddis. Marhamat. Xorazmgacha 1100 kilometr, 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yorayting. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr, 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yorayting. Ha hey! Ozilishim yoqdi. Uchrayanga dardimni doston qiling aytmagin. Aha hey, aha. Xalo aydim qoldi deb yarim yo'ldan qaytmagin. Aha hey, aha. Uch kelganga dardimni doston qiling aytmagin. Yomg'ir yog'ib qoldi deb samar qardan qaytmagin. Sog'inganim Kuylayverim, oylayverim, parhessizam zor ozdim ey. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr, 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yorayting. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr, 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yorayting. Qarsakila bo'lsin. Endi Alisher aka, ko'pincha bilasiz, biz sal ashulalarni buzib qo'yamiz deb bir xil paytlarda. Shunga shu qo'shig'ingizni ozgina buzsam maylimi? Endi boshqalarning ashulasiga o'tdingiz-da? Ha, endi boshqalarning ashulasini buzishga o'tdim. Sog' bo'lingiz. Misol uchun men shu 1100 kilometr durasida men mavzusini o'zgartirib ketaman, siz o'shanga she'r to'g'rilab improvizatsiyasi tekshiramiz, bo'ladimi? Qani, qo'ldan kelgancha, mayli, mayli. Marhamat. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. Samovar. Kabutarim samovarni darrov borib yorayti. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. Bedana. Kabutarim bedana. Doira. Duch kelganga dardimni doira cholib aytmagin. Havo aynib qoldi deb yarim yo'ldan qaytmagin. Uzum. Uzum zorda dardimni begonaga aytmagin. Yomg'ir yog'ib qoldi deb Samarqanddan qaytmagin. Xontaxta. Xontaxtaga she'r yozdim, sal bilganimni yozdim. Kuylayverib, oylayverib, parhessizam zor ozdim ey. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yorayting. Munisa! Ey, Toshkent. Ey!
aytsam bo'lar ekan-a. Armonlarga aylanmasin Muniza xonim orzular. Lablarimga muhrlangan go'zalimning kulgulari. Botirxon. Xorazmdan Botir akamnikigacha 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yora yeting. Armonlarga dosh bermadim, qo'y jonginam uyda o'rin. Hijroniga dosh bermadim, qo'y jonginam uyda o'rin. Sog'inganga man uyda o'tin, jahlim chiqar uyda o'tin. Alisher Fayz hamda ukalari Xurjon. Qarsaginglar. Rahmat aka, rahmat. Yana shular qanaqa shular ayta olasizmi? Boshqalar ana shularsimi? Yo, endi bitta narsada. Inglizcha shularlami? Yo, inglizchadan ham zo'ri bor. Yo'g'i? Ha. Qani? Bahor kelib jida gullaganda qassalari qonar ekan gullarga. Salom sevishganlarga. Ishlar qalay, privet janonalarga. Bahor kelib jida gullaganda asalari qonar ekan gullarga. Sayqil xumor salom sevishganlarga. Ishlar qalay, privet janonalarga. O'zbekcha so'rab ket. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz. Xurshid Nurdiyev. Va Alisher Fayz sozandalari. Sizni qo'shig'ingizni aytganimda nimaga so'z qo'shib turmadingiz? Ya endi bu biz bo'lmaydigan shular-da bu. Vodiy xonandalari o'zi umuman so'zga usta. Hozir javob. Ha, nimadir desiz, darro javob berib turadi. Javob. Askiyachi bo'ladi. Askiyachi-da xonandalar ham tez-tez yozib berib tashlayveradi. Qoyil gapi Alisher Fayz. Ashular ham fayzli bo'lib ketdi-da improvizatsiyalar. Ayniqsa Munisaxonga aytganingiz. Endi kimni qo'shib aytishingizga bog'liq ekan-da, birdaniga ochilib o'zgarib ketdi shular. Qahramon aka, siz endi ko'pchilik ko'rganmisizlar telefonda bu insonni? To'g'ri. Biza shaxsan menga Otabek Mirzaxolov million jamoasidan ko'rsatganda, men aka ham ko'ring, voy deganda shunda ko'rib haqiqatdan kulib ko'zimga yosh kelganda, o'shaning uchun men keyin aytdim Otabek, shu bolani topish imkoniyati bo'lmasam topamiz dedi. Qidiruv e'lon qildi. Farg'onadan topdik. Biz sizni topdik. Albatta. Topildim. Cha obro' talab hofizlar yetishsa. Iltimos qilsangiz ham e'lon qilmasam chi hozir. O'zimni o'zim e'lon qilib ketaveraman. Ummon guruhini taniysizmi? Taniyman. Ular tanidimi sizni? Yo, nimaga tanimaydi u? Tanimagan odam bormi? Mana. Men tanimayman, to'g'risi birinchi marta ko'ch. Endi tanishamiz. Meni to'yim bo'lgan yo'q, endi uylanaman. Yangi hit chiqadi, Munisaxonga uylanaman degan. Boron bo'lib chiqadigan xonanda Qahramon. Qisqa qilib aytamiz, Qaha. Marhamat. Ana talant. Xo'p, jinda yashda to'qilgan mashinada o'zida. Xontaxta bilan bog'liq. Xontaxta jon, xontaxta. To'kin sochim, xontaxta.
Han tahta can, han tahta Kökül saçın Kuncalar durganı gülümsen Bağdaki bölüm bölümsen Kuncalar durganı gülümsen Bağdaki bölüm bölümsen Reyhan ile sümbülümsen Han tahtamge selam eyle Reyhan ile sümbülümsen Han tahtamge selam eyle Bir savol beraman, xotatimga salom ayla. Senga bir savol beraman, xotatimga salom ayla. Ayni gülleğin çağında Hat adamca selam eyle Ayni gülleğin çağında Hat adamca selam eyle Bülbülüm, bülbülüm, bülbülüm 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 Ana ovoz. Hazagilo ostida. Rahmat. Qaha. Okay, bugundan boshlab qaha bo'lib ketishingiz gap emas. Shunaqa deydi ham. Shunaqa deydi. Shunaqa deydi-su. Можно фото на память? Да. Sanat. Узбекский Майкл Джексон, слушай. Да, да. Узбекистан, да, мистер. Мана. Мистер Бин. Я шо вас, Санат? Зор, зор, офари. Мунис тавал, дию. Харсей чан. Инде сықылған жені, күлген жені көппейін, ла? Мунис ахан, нема дейс, яқты, ла, ижатлары. Торысы, зор. Judayam yaxshi. Shunaqa aytinglar, sen nasina. Meni hozir ham ko'rdingiz. Ko'rmaganlar ko'p edi, hoz ko'rmaganmiz deyshti, lekin yaxshi kutib olishdi sizni. Bu katta natija. Aytishadi, kuldirish bachkani ish emas deb. Siz kuldirib ashula ham aytdingiz-da. Endi bojalar ham shunaqa-da, prosta aytib qo'yaman. Qahramon aka gapi yo'q, rahmat sizga. Mr. Qaha bo'ling bugundan boshlab. Davom etamiz aziz do'stlar. Endi sahnamiz Munisa Rizayevaga muntazir. Unutmaymiz, jonli ijroda davom etmoqda Xontaxta ko'rsatuv. Qarsagina bo'lsin Munisa Rizayeva.
soruyoruz, uzur. Uzur soruyoruz. Endi agar bu o'zi shunaqa ruhiyatda ketgan, bu zo'r bo'lgan. Agar buni ruhiyatini sal o'zgartirsak, ya'ni coverlar bor-ku, stil. Buni sal medlingni qilsak, bossanova stilida qilsak. Qanaqa bo'lar ekan, ko'raylik. Qarsakilar. Yetti kunga ketdi Sakkiz to'qqiz o'n bir kun yarim uxladim Chunki tunda uni o'yladim Balki yonimda bo'lgani demak Ohista qo'llarimdan bir shingil uzum Uzib berardim Yorib qarashlarida bor bo'lsam mandor Mani sevar yorim baribir Shum sinar nolalarim behud daydi pedam ko'chalar chetidan hit qo'shiq aytib sekiroga suraman bu Gollywood yoki Bollywood barda shum sinar nolalarim behud daydi pedam ko'chalar chetidan sekiroga suraman Qahramonjon yoqdimi, nima deysiz? Juda. Rasayam yoqdi. Sizlarga kattakon rahmat. Munisaxon, Xurshjon, Alisher aka, Mr. Qaha. Mr. Bote. Sizlarga umuman albatta bu hazil, bu ko'rsatuvimiz juda ham quvnoq. Insonlarni ko'nglini ko'taradigan ko'rsatuv. Agarda bilib-bilmay qanaqadir xato gap, so'z o'tgan bo'lsa, uzr so'raymiz, dilinglarni ortib qo'ygan bo'lsak. Menimcha hamma tashrif buyurganlar qo'shilsa kerak. Minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Juda ham ko'tarinki kayfiyatda, yaxshi bir xursandchilikda o'tdi va nima deydi? Xotirjam bunaqa o'tirib, gapimizga qo'shilishi ham endi hozir ijod qaynagan payt, hammada ham imkon bo'lmaydi. Biz ham hazil-huzul orasida qanaqadir erkalik qilgan bo'lsak, albatta biz ham muxlislarimizga chin hurmatimizni minnatdorchilik bildiramiz. Bitta gapim bor edi. Jahon akam juda ham iste'dodli inson va san'atkor, xonanda va bilingki shu Zo'r TV'ni ko'p proyektlarini Jahon akam qiladilar. Sizga kattakon rahmat demoqchiman. Va chin yurakdan tabriklaymiz. Juda ham bir katta yutuq bilan kasbim galastuga yarashdi. Rahmat. Mr. Qaha, tilaklaringiz bo'lsa? Xo'p, men tilaklarimiz hammalaringga rahmat. Bu ko'rsatuv yaxshi. Menimcha hammasi ham yaxshi payizda bo'ldi deyman men. Yaxshi bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Ha, men chiqdim-da. Lekin bilasizmi? Haqiqatan ham Mana shu ko'rsatuvlarni uyushtirganingizga
Kattakon rahmet. Rahmet sizga. To'g'risi hayotim davomida qo'shiqlaringizni eshitganimda anu nima deydi? Adrenalin deydimi? Ichimda nima energiya bo'ladi-da. Endi to'g'risi boya o'shani maskani kiyib tayyorgarlik ko'rib turgan paytimda agar mabodo Jahongir ekan mendan u bilan so'rab qolsalar nima qanaqa narsa tayyorlasam bo'lar ekan? Improvizatsiya bo'ladi deyishdi-da menga. O'ylab shu tvor qatori bitta narsa to'qib qo'yadim agar. Mayli. Kattalik bo'lmasa. Mayli. Sizga atalgan. Mayli. A mengami? Dildan chiqsa chinqirmang savos. Dildan chiqsa chinqirma savos. Xonishlarim dardlarim gamos. Zo'r tivini ko'rganimda yuragimda yonar ixtiros. Jahongir akamlarni ko'rganimda yuragimda yonar ixtiros. Har zamonda bir-bir qiychuv qilib qarsak chalib turing iltimos. Muxlislar vaqtiga sog' bo'ling. Xurshjonizga katta rahmat. Tilingiz uchun qo'shig'ingizga umuman improvizatsiyaga gap yo'q. Nima deydi? Umuman Zo'r TV xodimlari nomidan sizga alangali tashakkurlar. Rahmat. Botirxon Jahongir do'stimga kattakon rahmat. Hamma hamkasblar nomidan, butun shou biznes vakillari nomidan sog' bo'lib yuring, salomat bo'ling. Muxlislar soni ko'paysa ko'paysin. Zo'r TV kanalda yaxshi mana shunaqa qiziqarli loyihalar ko'p bo'lsin. Nima deymiz, bu yerda o'tirgan ijodkorlar hammasi, men umid qilamanki, bitta zo'r she'r esimga tushib ketadi hozir mana shu insonlarni ko'rib. Bu she'r o'zi qo'shib o'qib ijro etilgan, lekin men qisqa qilib she'r qilib aytib bermoqchiman. Bu yurtda allasiz tong otmas, sof oltin meroslar zanglamas. Chin san'at til millat tanlamas. Sahnalar gardini o'pkanlar san'atdan baxtini topganlar. Men aytmoqchi bo'lganim, bu yerda o'tirgan hamma insonlar shu san'atdan baxtini topgan. Siz ham, Xurshid ham, Munisa ham, mana Alisherjon bizani, mana Qahramonjon biz ham shu san'atni bizga yetkazganiga, ko'rsatganiga behisob shu san'at orqasidan shuncha muxlis orttirganimizga behisob shukronlar bo'lsin. Sizlarni boringlarga shukr, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Dasturimiz so'ngida tilinglar yozib berishingizni iltimos qilib qolamiz. Xon taxtamizga. Marhamat, Musaxon. Kayfiyatlar qalay? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz. Xonanda Xurshid Turdiyev. Mr. Qaha. Munisa Rizayeva. Botirxon Imomxo'jayev.
Ve ben Jahongir Fozilxon. Aziz dostlar, sizler bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki keyingi dastur orqali ko'rishguncha deb qolamiz. Sog'likda, omonlikda, ko'rishguncha, sog' bo'linglar.